unutulmaz kum oldu benim için. Çünkü terme jamoadagi birinchi golim bo'ldi. Bu golimda otanam, yangam va tog'am yig'ishtirgan. Endi 20-chi kuni eng muhim o'yin kutib turibdi Eronga qarshi. Xudo xohlasa o'shanga tayyorgarlikni bugundan boshlaymiz. Bugun Tojikiston o'yinchilari qanaqa fizika tomondan juda ham kuchli ko'rinadi va albatta o'yinga tushib qiynalamizmi? Yo'q, unaqa. Qiynalish degan narsa o'z pozitsiyamga tushdim, o'rtada. O'zimni qulay his qildim. Siz terma jamoada gol urgan 8-chi futbolchiga aylandingiz. Bunga fikringiz? Albatta xursandman, chunki bitta orzularimdan biri amalga oshdi, terma jamoa safida gol urish. Endi xudo xohlasa bundan buyog'iga undan ko'proq gol uraman degan umidda. Hozir siz U20, U23 endi terma jamoadagisiz. Terma jamoada gol urdingiz. Ularni gollari nima? Qanaqa hissiyotlar bilan qanaqa farq qiladi? Hissiyot deyarli bir xil. Bab terma jamoada urgan golga bab odam ko'proq xursand bo'ladi, chunki bu patolog deyiladi, terma jamoalarni patologi eng kattasi, o'shaning uchun o'shansi bilan farq qiladi. Shu yosh toifalarda 3 ta terma jamoada eng golur esda qolarli urgan gol esa eng muhimi siz uchun? Eng muhimi, eng esda qolarli esa Osiyo chempionatida birinchi turda ishtirok etgan.